Assalamu alaikum dostlar. Bugün sizler ben yanım İslam Bey. Sizlerle bugün Gear küpü derisi örgütemem. Bana bu kurunuşta turgen ne bir işin halindeki kubik rubik hakikaten adam ne kubik bir kurgen de derisi cüda kıyım bulgen kubik rubik yokşiydi. Lekin bunu terilgen halindeki kurunuşunu hasilegi kursatı ötemem. Terilgen halindeki kurunuşu bana buna bak. Oddiy 3x3 kubik rubik takı kurunuşta buladı. Mana ko'kka qarama qarshi yashil, oranji va qizil, oq va sariq. Faqat buni terish uslubiyatlari qanday holatda bo'ladi? Bu kubik rubiklarning korobkasini ochganingizda albatta sizlarda qo'lingizda mana bunaqa formulalar berilgan bo'ladi. Ya'ni mana shu formulalar orqali kubik rubikni yig'ish metodikasi o'rgatilgan bo'ladi o'zlari. Faqat bu yerda xitoycha yozilgan bo'ladi. Endi xitoychaga o'zi prosta tushunmaymiz, lekin rasmlarda akkuratni qilib tushuntirib ko'rsatib o'tilganmas, lekin hozir shuni birdan qarab tushuntirib kelaman. Qanday holatda qanaqa formulalarni foydalanishimiz mumkin bo'ladi? Bizga bu yerda kerak bo'ladigan formulalarning asosiylari o'zbek 2 3 tagina formulalar bor, xolos bizga kerak bo'lgan formulalar. Unda biz qani boshlaymiz. Qaranglar. Mana bu yerda ko'rsatayotgan narsasi nima? R deyilayotganda mana R turibdi, sizlarga 2 marta turibdi. Ya'ni R di, mana bu, bizda R mana bunaqa holda aylanishi kerak, to'g'rimi? Bitta, 3-2 3 da, 2 2 da mana R deylik, mana bitta, bir marta aylanadi, bitta R da. A bu yerda bo'lsa 2 marta aylanadi. Ya'ni 180 gradusga aylanadi. Bu kubik rubikda R ro o'zi shunaqa. A R 2 bo'ladigan bo'lsa, ya'ni R 2 2 marta aylanishi kerak bo'lsa, mana bu kubda R 2 mana bunaqa bo'ladi, 2 marta aylanadi. A bunda esa 3 marta aylanadi, 4 marta aylanadi. 1 2 3 4. Mana shunaqa holatda aylanadi. A R'2 bo'lsa, orqaga qarab xuddi shunaqa aylantiriladi. Ya'ni mana mana shu formulalarimizda ham ko'rsatib o'tilgan, mana shu formulalarda mana R2 U va R'2. Ya'ni bu yerda R'2 bu orqaga 2 marta, 4 marta o'ng taraf. A bu bunda esa oldinga 14 marta harakatlanadi. U shtrix bo'lsa mana mana holatda bo'ladi. U shtrix bo'lsa 1 U ni o'zi bo'lsa 2. Mana. Bu U ni o'zi. U shtrix bo'lsa mana orqaga 2 marta bo'ladi. Shuningdek 2 marta bo'lsa 4 marta mana bunaqa holatda aylantiriladi. Xo'sh, unda boshlaymiz. Biz mana bu kubik rubikni buzilganidan boshlaymiz. Bu yerda birinchi rasmda holatda nima tushuntirilyapti? Mana bizda birinchi holatda nima qilishimiz kerak bo'lgan ish mana bunaqa holatga keltirishimiz kerak. Ya'ni burchaklarini bir xil holatga, ya'ni bitta faqat bu yerda 6 3 3 kubik rubikda sentrlardan boshladik, bu yerda burchaklardan boshlashimiz kerak ekan. Burchaklarni to'g'ri qilishga harakat qilamiz. Xo'sh, mana mana bu yerda bizga kerak bo'lgan burchaklar. Mana ko'k tarafi olib qo'yish bo'ldi o'zida. Ko'k tarafi degan bo'lsa mana deb aylantirsam bu yerda avtomatik kelib qoldi. Masalan, hozir ko'rsam mana. Deylik qizil tarafi olsam, yashil tarafi olsam, farqi yo'q. Mana oranjiy tarafi olsam, xullas mana bunaqa holatda yig'ilgan bo'lishi kerak. Hozir ko'rsatdim sizlarga. Mana ko'k taraf bo'ldi, mana sentr markaziga metabol berdi, markaz bilan bog'liq bo'lsin. Ko'k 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 ranglar yig'ildi va yondagi ranglar qizil, ikkita qizil, mana ikkita oranjiy to'g'ri yig'ilyapti. Oq va mana ikkita sariq to'g'ri yig'ilyapti. Mana shunaqa holatda oq tarafdan boshlaydi yoki sariq tarafdan boshlaydi, bu o'zlarining xohishidir. Xullas, biz terishimiz kerak bo'lgan birinchi burchaklarni to'g'ri holga keltirib olishimiz kerak. Bizga mana bular muhim narsa emas ekan. Kelishdiki. Tak. Mana bizda hamma burchaklar уже почти bir xil bo'lib qoldi. Endi keyingi qiladigan ishlarimiz nima ekan? Bu yerda keyingi qiladigan ishlarimiz mana bunaqa. Ikkita rebrolarini mana bu rebrolarning joyini alishtirishimiz kerak. Mana biz hozir sarov tarafga o'tib oldimmi? Mana mayli oq tarafdan yig'ishni boshlaymiz. Yig'ishni boshlay olamanmi shu yerda? Sizlarga savol beraman. Birinchi o'rinda yig'ishni boshlay olishim mumkinmi? Nima deysizlar? Bu yerda sarov, bu yerda esa oq. Manimcha yo'q-a. De. Mana endi oq to'g'rilik, lekin mana bu yerlar bizga noto'g'ri turibdi. Bizga o'shani to'g'ri holga keltira olishimiz kerak. Keyin yig'ishni boshlashimiz mumkin mana. Mana endi to'g'ri bo'ldi. Ya'ni mana oq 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 bo'ldi.
Mana bu yerda aranjir aranjir aranjir. Bizaga mana bu menga hozir buni ola olmayman. Sababi nimaga? Hozir ikkita LeBron John alishtirishim kerak. Bizda shu ikkinchi qator formula shunaqa edi. Lekin bu yerda alishtira olmayman chunki mana bu yerda oxiri ham qatnashmagan. Mana bu yerda alishtirsam bo'ladi. Ya'ni ikkita sem aranjirga qatnashgan. Mana bu center aranjir bo'lganligi uchun mana bu yerdagi oq aranjirni bu yerda o'tkazaman. Mana bu yerdagi sarı aranjivi, oq aranjivi bu tarafa ketdi. Shunda uzun joylarga to'g'ri kelgan bo'ladi. Bu qaysi formula hisoblanadi? Burchaklarni join alishtirish, LeBron'ni join alishtirish mana. Sizlar ham aslida ko'rinib turibdi mana bu formalar. Farqiga borsanglar zo'r mana. Bizda tarafga qarab ko'k, lekin tepasi sariq. Mana bu yerdagi bizdagi yashil yo'lga o'tish kerak chunki ko'k qarama-qarshi yo'lda yashil bo'ladi. Shu yo'ldagi hozir ko'k bu yo'lga o'tish kerak. Manimcha tushuna oldik. Qani endi hozirgi biz aytayotgan formulani ishlatib ko'ramiz. Xo'sh, undan oldin biz qiladigan ishimiz o'zi to'g'rimi? Mana bu yerda chappachasiga turibdi. Bizda tepada o'z aranjivi tepaga qarashi kerak ekan. Biz aranjivni tepaga qaratishligimiz uchun, ikkita aranjivni tepaga qaratishimiz uchun, level plus bo'lishi uchun bizda mana bu formulalar. Ya'ni mana. Mana bu holatda sal tepaga qarash uchun. Aranjiv bizda aranjiv tepaga qarashi kerak. Mana shu formulani amalga oshirar ekanmiz. Qani unda ketdik. Mana R U R U R U mana. R 1 2 U 1 2 R 1 2 U 1 2 R 1 2 U 1 2 degan formulani amalga oshiramiz. Endi bu yerda mana tepalar aranjiv bo'ldi, lekin mana bu oq oq mana bu yerda sariq sariq. Bu oq bu yoqqa sariq bu yoqqa o'tish kerak. Shunda biz mana bu formulaga yuzlanar ekanmiz. Mana bu yerda bizda R2 U R-2, ya'ni mana shu holatda ushlab olib, biz kubik rubikda R2 ya'ni 2 marta, 4 marta, 2 marta emas, 4 marta ushlab bo'ladi bu yerda. 1 2 3 4. 4 marta R bo'ldi. Endi U ni o'zi bo'lsa 2 marta bo'ladi, 1 2 bo'ladi. Endi R-2 bo'lsa 4 marta orqaga 1 2 3 4 marta. Ko'rdinglar? Mana bizda bitta taraf uje yig'ilindi. Mana bu bitta taraf yig'ilandi. Bizda keyingi yig'ilish kerak bo'lgan taraf bu bizda mana bu taraflar yig'ilinishi kerak. Xo'sh, bu yerda nima qilinadi? Bu yerda yana xuddi shunaqa formulani amalga oshiramiz. Ya'ni bu tepadagi yashillarni yashillarni tepaga chiqarib chiqamiz, keyin joyini almashtiramiz. Shuning uchun bizga yana mana bu formulani amalga oshiramiz. 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 degan formulani amalga oshirdik. Mana do'stlar, bu yerda yana o'zining holatiga to'g'ri yig'ilindi. Mana bu yerda ham sarvdan tepaga chiqarishimiz kerak ekan. Sarvdan tepaga chiqarish formulasi yana shu 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 bo'ldi. Endi mana bu o'zi avtomatikki mana bu burchaklar kelib qoladi. Uning uchun biz to'g'risigimizsin. Mana bunaqasiga aylantirib ko'raveramiz. Aylantirib ko'raveramiz. Shu o'zi terilgan holatiga kelib qoladi. Aylantiramiz mana. Bo'ldi. Bujuk yer kubimiz kubik juda oson. Bu yerda mana bu orqali ko'rib o'rganib olishlar mumkin. Buni imini video orqali o'rganishlar shart emas. Azincha o'sha fikrlashimizni, raqamimizni ishlatishimiz kerak, miyamizni ishlatish faoliyatini sal ko'tara olishimiz kerak. Xo'sh, bunda gir kub o'rgatib bo'ldi. Endi keyingi kublar, ya'ni bizga keyingi darslarimizda xudo xolasa o'rgatishimiz kerak bo'lgan, sizlarga qiziqarliroq bo'lgan va ko'pchiliklar orqali tushayotgan savollar orqali biz javob beramiz xudo xolasa. Mana shu skub kubik rubikini terishni, aksis kubik rubikini terishni o'rgatamiz xudo xolasa va bundan tashqari bizda mana yangi kelgan burchaklarimizda kubik rubikimizdan piramidaga o'xshagan kubik rubikimizdan yig'ishib ketamiz. O'rtasi dumaloq. Hozir nomi esimga tushib qoldi. Mana shu kublarni yig'ishib, polni o'rgatamiz. Xudo xolasa, yana boshqa kubik rubiklarimizdan bor. Bitta bo'lmas. Nimaga boylamayapti? Olmali kubik rubik yig'ishib o'rgatamiz. Bundan tashqari mana bu kubik rubikimizni yig'ishib o'rgatamiz. Undan keyin mana bu kubik rubiklarni yig'ishib o'rgatamiz xudo xolasa.
Benim için normal gibi oldu. Allah kahretsin. Bana şu Davomi bu paket uğradı. Kanalımızda. Eğer kanalımızda yeni bir süre kanalımızda kolluk otuşu bir de bir dona like boşu unutmayın. Ve eğer kanalımızda yeni bir süreler pat bir ses düğmesini basıp kanalımızda yazı buluşunu unutmayınlar. Dostlar, komentarda yazı koruyuşsa koruyuşları sizlere kan ne kubik rubikki or geçtiğimiz kereliğinim. Master Morphix kubikini soru gelin cüde kubikçilik oldu. Ben onu neyem yakışı çok da kahretsin. Yakın orada bana bu kubik rubikten değerli başlı bir kalp ayda or geçişe hareket kılaman. Dostlar, hazırca hayırlısı olabilen ben İslam Bey oldum.